Urgan shahar avtovokzal ro'parasidagi doktor Borisovna klinikasi ham bugun hamyurtlarimizga katta yordamlar ko'rsatib kelmoqda. Kardiolog o'z kasbining yetuk mutaxassisi, malakali va tajribali Zulxumor Yo'ldoshova bugun yuqori qon bosim kasalliklari, yurak ishemik kasalliklari, yurak faoliyatidagi barcha kasalliklarni davolab bemorlarga beminnat yordam ko'rsatmoqda. Albatta, yurt dardi bilan yashayotgan shifokor insonlar qalbidan chuqur joy olib ulgurgan. Biz ham Zulxumor Yo'ldoshovaga omadlar tilab qolamiz. Shovot dehqon bozoridagi arzonlashtirilgan narx-navolar ham diqqatimizni tortdi. Bu yerda arzon yarmarkalar tashkil etilgan. Ayniqsa yarmarkadagi kartoshka, go'sht, tuxum, tovuq go'shtlarining narxlari xalqqa manzur bo'lmoqda. Shuningdek, bozorda doimiy ravishda mahsulotlarning sifati va kafolatiga alohida e'tibor qaratilib kelinadi. Har doim ishni ko'zini bilib faoliyat yuritadigan tadbirkorlarga biz ham ishingiz barobaridan kelaversin. Xalq xizmatidan sira charchamang deb qolamiz. Yangarib dehqon bozorida ham xalqimiz uchun yanada qulayliklar yaratilmoqda. Arzon narx-navolar, go'sht, tuxum, tovuq go'shtlari, non, kartoshka, piyoz, pomidor va barcha qishloq xo'jaligi mahsulotlarini arzonligi xalqqa manzur bo'lmoqda. Bu narx-navolarni rahbar Xursandbek akaning shaxsan o'zi nazorat ostiga olgan. Arzon narxlardan xaridorlar ham xursand. Yangi yil bayrami arafasida ham ana shunday yarmarkalar tashkil qilinishi davom etadi. Ha, xalqni o'ylagan ana shunday insonlarga biz ham omadlar tilab qolamiz. Shovot tumani tibbiyot birlashmasining xirurgi Hamdam Chavdirov ham 28 yildan buyon faoliyat yuritayotgan bo'lsa, 2013 yildan beri bo'lim mudiri vazifasida ish yuritib kelmoqda. Bu yerda 28 xil turdagi tibbiy uskunalar mavjud bo'lib, bu uskunalar bemorlarni tezda tuzalishlariga ko'makchi bo'lmoqda. Har bir bemor dardiga darmon ana shunday fidoi jamoadan insonlar minnatdorlar. Biz ham ularga omadlar tilab qolamiz. Shovot tumanidagi Kamol Farm dorixonasi ham o'z faoliyati bilan tashabbuskorlikda ish olib bormoqda. Dorilari arzon va kafolatli. Dorilar o'z muddatida sotilmoqda. Sanitariya va gigiyena qoidalariga javob bera oladigan holda mijozlarga taqdim etiladi. Bu yerdagi ish xodimlar ham o'z ishiga kamarbasta. Arzon dorilarning narx-navosidan esa el ham shod va mamnun. Biz ham ana shunday fidoilarga ulkan safarlar tilab qolamiz. Urganch tuman Urganch chalish yo'l bo'yida qishloq xo'jaligi va bog'dorchilik texnikalari, ya'ni Belarus va Laval traktorlari sotuvini tashkil etgan tadbirkorimiz bugun yana o'z yangiliklarini elga taklif etmoqda. Arzon va sifatli, ko'p yillar xizmat qila oladigan texnikalar har jihatdan fermerlarni ham mamnun etmoqda. Tadbirkor el yurtimga nafim teksin deydi. Asli Qashqadaryolik ham yurtimiz insonlarga yaxshilik qilish ilinjida biz ham ana shunday insonga omadlar tilab qolamiz. Urgan shahri Xonqa ko'chasida joylashgan Mega Aquarius mas'uliyati cheklangan jamiyatga tegishli ekometan gaz quyish shoxobchasi ham namunali faoliyat yuritib kelmoqda. Har bir daqiqadan unumli foydalana oladigan urganchlik qahramonimiz 34 nafar yoshlarni ishli qildi. Ularga to'la sharoitlar yaratdi. Hozirda ishchi xodimlar ham uning olib borayotgan faoliyatidan yaratgan imkoniyatlardan mamnunlar. Hozirda ekometan shoxobchasida avtomashinalar qatnovining keti uzilmaydi. Tadbirkorimiz elga yanada katta imkoniyatlarni yaratib berishga shaylangan. U omadli insonlar uchun har xil turdagi sovg'a salomlar va Damas rusumli avtomashinani sovrin sifatida o'z egasiga topshirish niyatida. Albatta, vatanini, elini o'ylagan ana shunday insonlar bor ekan, ertangi kunimiz bundan-da yuksaklikka yuz tutaveradi. Yosh tadbirkorimizga biz ham ulkan zafarlar tilab qolamiz. Shovot bunyodkor fermer xo'jaligiga qarashli sutni qayta ishlab chiqarish shoxobchasining faoliyati ham ibratli olib borilmoqda. Andijonlik tadbirkor Abdusaid Isroilov bugun xalqimizni sut, qatiq, qaymoq, tvorog, smetana va boshqa sut mahsulotlari bilan ta'minlamoqda. Eng asosiysi, bu sut mahsulotlarining toza, arzon va sifatli ekanligi xalqimizga manzur bo'lmoqda. Tadbirkorimiz ko'pgina yoshlarni ham ish bilan band qildi. Uning mahsulotlari Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Xorazm viloyati bo'ylab yetkazib beriladi. O'z ishining ko'zini biladigan tadbirkorimizning hali oldinda rejalari bisyor. U kelgusida yogurt ishlab chiqarishni ham yo'lga qo'ymoqchi. Niyati eksport pop mahsulotlari orqali chet elliklar bilan hamkorlik o'rnatish. Biz ham ana shunday tadbirkorimizga omadlar tilab qolamiz. Xonqa tuman Sarapayon qishlog'i Paxtagul mahallasidagi Global Moto Salon ham bugungi kunda o'z ibratli ishlarini olib bormoqda. Akbarbekka qarashli Moto Salonda har xil turdagi elektr mahsulotlari va dvigatelli mototsikllar sotuvi tashkil etilgan. Arzonligi jihatidan xalqimizga manzur bo'layotgan bu yerdagi texnikalar qishloq xo'jaligi uchun zarur va muhim uskuna hisoblanadi. Biz ham qahramonimizga omadlar tilab qolamiz.
Hazara Sıptıman Tibiyat Birleşmesi'ye karşılığı rehabilitasiya bo'limi ham maktovlarga loyiqdir. Bo'lim mudiri Akmal Ibrahimovning faoliyatidan ko'pchilik minnatdor. O'z tajriba va malakasiga ega shifokor ko'p yillik izlanishlari bois qo'li yengil shifokorlardandir. Bu yerda barcha tibbiy uskunalar mavjud. Hozirda bo'limda infarkt, insult, jigar sirrozi bilan kasallangan bemorlar dardlariga shifo topmoqda. Bu bo'limda 6 nafar xodimlar faoliyat yuritishmoqda. Muhimi bu yerdagi barcha muolajalarning bepul tashkil etilgani xalqimizga yanada manzur bo'lmoqda. Shuningdek bu yerda bolalar massajlari ham mavjud. Biz ham xalq uchun tinim bilmas oq xalatli jonkuyarlarga omadlar tilaymiz. Yangi bozor tuman yo'llardan foydalanish unitar korxonasining ham faoliyati ibratlidir. Bu yerda ham obod mahallalar bo'yicha bir qator amaliy ishlar yo'lga qo'yildi. Ichki yo'llar to'liq ta'mirlanib, asfalt yotqizildi. Texnikalari ham yetarlicha tashkil qilingan korxonada hozirda har bir ishchi xodimlar o'z ishiga mas'uliyat bilan yondoshmoqda. Rahbar Shuhrat aka bilan yonma-yon faoliyat yuritayotgan korxona o'rinbosari Ravshan akaning tashabbusidan ko'pchilik minnatdor bo'lishmoqda. O'zbekiston Respublikasi mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti Yangiariq tuman o'quv sport texnika klubida B, BS, B'dan C'gacha bo'lgan toifalarda o'qitish jarayonlari, avtotransport vositalarini boshqarish, ularda nosozliklar bo'lgan taqdirda oldini olish, yuk tashishda rioya qilinadigan qoidalar bo'yicha mukammal bilimlar berilmoqda. Tashkilotda pnevmatik quroldan o'q otish va yozgi biatlon sport seksiyalari, avtosport, motosport, model sporti, radiosport, duatlon kabi seksiyalar faoliyati yo'lga qo'yilgan. Bu tashkilot kelajak avlodni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda o'zining munosib hissasini qo'shib kelmoqda. Ayniqsa maktablar bilan olib borilayotgan hamkorliklar har bir yosh avlod qalbida vatanga bo'lgan mehr-muhabbatni uyg'otadi desak yanglishmaymiz. Biz ham bu jamoa vakillariga omadlar tilab qolamiz.